Ana 14 yanvar bilan hammani tabriklayman. Mana baliq keldi, o'tirishimiz chiroyli. Mana shu reklama lekin yolg'on bo'ladi, bilasizlarmi? Ha. Oshdan go'shtdan. 2025-yil 14 yanvar kuni bo'layotgan voqea. Nasib bo'lsa, 2050-yillar ham Yema hozir. shu videoni ko'rish nasib qilsin hammaga. Ko'proq berishga harakat qiladi. Birga bo'lish nasib. Shu borib topmisan taroziga. Buning uchun peshonasida turib qildirishing kerak-da. Ha. Sen boshingga tayyorlayapmiz hamma narsa. 2050-yilga bu video. Buning uchun niriga tayyorlab tur. Mana. Bunday qilsang, albatta qo'lni olsa buni. Лишний tarelka yo'q ekan. Limon bor. Javoh yo'qligi kamlik qilyapti. Nodir, boyagi chiqarsang. Tarelka. Musa solish kerak. Bittani bo'shatdik. Nasib bo'lsa. Mana. Ikkinchisi to'la turibdi. Ha, ikkinchisi yangi turibdi. Salatni bo'shating mana. Ekranga. Mana bo'sh mana. Ochilmagan. Ochilmagani. Suv solib? Tinmay ovqat yeyish bilan ovora. Qorin juda och. Tushunamiz, to'g'ri. Mana Shavkatga qarasang, mana yegisi kelmay o'tiribdi. Birinchi ichay deb. Sousni bu yoqqa olmaydi. Ichganga kayfgan sen. Buning sous. 2050-yil sen qanday odam bo'lsang ekan, ey? Endi Xudo ko'rsatdi. Mana men o'zim. Video deb bo'ldi. Mo'jiza yetib borolsan.